بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والآخرة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا dinimiz mo'min musulmonlarni bir-birlariga nisbatan hurmatda, izzatda, ikromda qilishligiga, bir-birligiga yaxshilik qilishlik targ'ibot qilinadi. Zariyat surasida Alloh subhanahu va taolo xabar beryaptiki, ey Muhammad deydi, sizga Ibrohimning izzat ikromli mehmonlari haqida xabar berildimi deydilar. Shunda Ibrohimning mehmonlari kirib keladilar Ibrohim alayhissalom huzurlariga va salom deydilar. Ibrohim alayhissalom ham salom deydilar va o'rinlaridan turib tashqariga oilalarni oldiga chiqadilar. Neki bu kelgan mehmonlar notanish qavmku deb darrov oldilariga dasturxon tuzatish va hamda bir buzoqchani pishirib oldilariga olib kelib qo'yadilar. Oldilariga olib kelib qo'ygan paytlarida mehmonlar tarafiga so'radilarki, olinglar, yeyinglar degan tavsiyani qilsalar, ular qo'l uzatmaydilar. Shunda Ibrohim Halilulloh shubhalanib, hayron bo'ladilar. Nima uchun bular hadiksirab turadilarki, qo'l uzatmayapti taomga deganda, haligi mehmonlar aytadi, bizlar farishtalarmiz, farishtalar taom yemaydilar deydilar. Va sizga bir xush xabar yetkazgani keldik, siz dono bir o'g'illik bo'lasiz, deb xush xabar yetkazdilar. Bizlar uchun oladigan narsa nimadi? Ibrohim Halilulloh mehmonlarni izzat ikrom hurmatini joyiga qo'yganligi. Qaytki mehmonni kutib oldi, oldilariga dasturxon tuzatdi, musofir ekanliklarini sezganlari uchun notanish qavm kudib darrov oldilariga taom olib kelib qo'ydilar. Qayerdan keldingiz, nimaga keldingiz, kimsiz, nimasiz, savol javob qilib o'tirmadilar. Ya'ni ularni mehmonlarni hurmatini joyiga qo'yishlik mana bu Ibrohim alayhissalomdan sizi bizlarga meros. Bu kishi hech qachon yolg'iz taom yemagan ekanlar. 2, 3, hatto undan ortiq kishilar bilan taomlangan ekanlar. Agar nabodo uylariga mehmon kelmay qolsa, tashqariga chiqib 1-2 chaqirim aylanib, birorta odamni o'zlariga mehmon qilib, shular bilan birga taom yeyishlikni o'zlariga ma'qul ko'rgan ekanlar. Shuning uchun ham mehmonlarning otasi Ibrohim Halilulloh degan nomlar berilganligi bekorga emas ekan. Bundan tashqari mana Qur'onda Lut alayhissalom haqida ham keladi. U kishi nafaqat izzat ikrom qildilar, hatto mehmonlarini himoya ham qilgan ekanlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hadislarida ham keladi. Bunga bir qancha hadislar rivoyat qilingan. Jumladan Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda keladiki, kimki Allohga va oxiratga iymon keltirsa, bas mehmonlarni izzat ikrom qilsin. Muttafaqun alayh. Bir joyga ketmoqchi bo'lib turgan bo'lsangiz, birorta ish reja qilib turgan bo'lsangiz, lekin xonadoningizga mehmon kelib qoldi. Shu mehmonni hurmat qiladigan bo'lsangiz, albatta hamma narsani chetga qo'yasiz, mehmonni kutib olasiz, oldiga chiroyli dasturxon yozasiz, sara taomlaringizdan, sara mevalardan qo'yasiz, tabassum bilan muomalada bo'lishlik, hattoki taomlanish paytida mehmondan oldin taomlanishni to'xtatmaslik, taomlanib bo'lgandan keyin mehmon tavsiya qilmaguncha oldilaridagi idishlarni, ya'ni tarelkalarni deymiz, olmaslik, mehmonni hijolat bo'ladigan holatlarga keltirmasdan chiroyli qilib kuzatib qo'yishlik ham hadislarda keladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlar, mehmonni eshikkacha kuzatib qo'yishlik mehmondorchilik sunnatidir dedilar. Ya'ni iymoni bor odam albatta kuzatib qo'yadi. Iymoni bor odam mehmonni hurmatini qiladi. Lekin yuqorida hadisda aytilgandek, iymoni mustahkam odam qiladi buni. Iymoni zaif bo'lsa-chi? Iymoni zaif bo'ladigan bo'lsa, bu mehmonni hurmat qilmasligidan bilinadi. Eng mehmondo'st xalq o'zbek xalqi desak mubolag'a bo'lmaydi, lekin orasida shundaylar bor, eshikdan birov so'rab kelsa ham hatto mani yo'q duvargin deydiganlarimiz bor. Oilaga tarbiyani qarang, yolg'onni o'rgatyapti. Al-kazzab la ummat dedilar. Yolg'onchilar mani ummatim emas deganlar. Ya'ni ummul habois, eng yomonliklarning onasi bu yolg'on so'zdir deganlar. Mana bu nafaqat o'zini iymoni zaifligi, hatto oilasiga ta'sir qiladi. Vaholanki iymoni mukammal odam, iymoni mustahkam odam yuqorida oyat hadislarda aytilganidek nimada mehmonni izzat qiladi, hurmat qiladi, ikrom qiladi. Bu narsa yuqorida aytganimizdek xalqimizga singdirilgan. Shunday bir xonadon bor ekan. Xonadon bekasi uyiga mehmon kutishni xush ko'rmas ekan. Oila rahbari shuning uchun uyiga ko'p mehmon chaqira olmas ekan. Vaholanki hadislarda nima deyildi? Mehmon kelmagan uyga farishta kirmas.
مهمان کیگن اوید برکه بولد دیگه حدیث لرمز بار پیامبر صلی الله علیه و سلم لیکن بو خاندان مهمان چخرا مسکن آیل رهبر سبب من از زوجلر ایاللر خوش کرمسکن بر کنی بازار ده آتالر رحمتلین قدردانلرنی کرب قبطلن اوید تکلیف کیگنده بو آدم بولد فلان کنی بار من بومزن بر گبلشی اترمز دبتلن بار گلن اوشو وقت کیگن اوید کیگن بیتلرده ayollarga shu bitta mehmonni kutib berishlikni aytganda rozi bo'lishgan, mehmon kelgan, kutib olishgan, mehmonni oxirida kuzatgan paytida ayollari kuzatib chiqib ketishganda orqalaridan bir eshik tirqishdan qarabdilarki, qarasalar 3 kishi chiqib ketyapti. Qaytib kelgan paytlarda uy rahbari siz menga bitta mehmon degan edingiz, ikkita mehmon kutyapsiz, 3 kishi bo'lib chiqib ketdingiz-ku dedilar. Qancha tushuntirmasinlar, gaplariga kirmadi. Yo'q dedi, bahs shu darajada bo'ldiki, janjal bo'lib ketib qoldi. Oxiri qozini oldiga borishdi. Qozini oldiga borgan paytida qozi ikkala tarafni eshitdi. Eshitgandan keyin xulosa qilib kelinga qarab murojaat qildi. Kelin, mekda mehmonni kutib olganingiz rost. Lekin keyingi yonida inson qiyofasida ko'ringan odam bu xonadoningizdagi balo edi. Uyingizda mehmon bo'lmaganligi uchun farishta kirmagan balo yig'ilgan ekan. Bu haqiqatda mehmon kutganingiz bitta, lekin balo ham chiqib ketdi degan ekan. Allohim o'zini yaxshi ko'rgan mahbub bandalari qatorida bo'lishliklarimizga o'zini nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.